Sizlar bilan men Master 279. Biz ikkinchi qismini olamiz. 97-qishloqdagi videomizni. Men uydagi narsalarni keldim mana. Telefonim, pullarim sandiqda ham bor. Nima bo'pti? To'xtanglar bolalar. Endi bo'ldi. Men uyimdan narsalarimni kelishda kreativga o'tdim-da bolalar. Boshqa ishda tushunmanglar. Pulimni olaman. Ketdim. Like bosinglar sizlar. 5 ta like qo'yinglar. Hosilimni yine ko'raman o'lmaylar. Videoni tugatib bo'lib. Videoni tugataymi? Shunchalik hosil berdi. Uni ekishda gap ekkandan keyin ozayib qoladi. To'g'ri. Mening kitoblarim maktabga borganimda to'lib qolgan. Nima qilay? Esdalikka ko'pman. Telefonim, 10 ta olmos izmuritim bor. Mana bizning uy. Bu yerdan biz bo'lgan edi. Qayoqdan ko'chib keldim? Shu yoqdan ko'chib keldim o'xshaydi bo'ldi. Qismini ko'rgan bo'lsangiz kerak, birinchi qismida ko'chib kelganimni shu uyda yashab bo'lgandim. Narsalarimni, polni narsalarimni kelmagandim u vaqt. Ko'rgan bo'lsangizlar kommentga yozinglar. Mana bu uyni ko'rgandikmi? Voy, zinasi bor ekan. Olamiz bir vaqtda. Ikkinchi qismlarda uchinchi qismlarda olamiz bolalar. Like bosib obuna bo'linglar. Biz shu yerda o'tiramiz, sizlar like bosasizlar. Sizlar bilan men hozir ekinlarni ekaman. Bolalar, ekinimizni ham ekib bo'ldik. Sizlar bilan Master 279 bo'ldi. Har bolalar like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Video tugadi.